Assalamu alaikum sizler bilan kamina Sanjar Bekzokirov apparat obzor kanali. Bugun sizlar bilan необычный bir obzor ko'rsatmoqchiman. Ya'ni ancha oldin mikrofonni xarid qildim. Ya'ni Stapkin degan mikrofon. Bu mikrofonni xususiyatlarini, ishlashlarini avval tekshirib, ana undan keyin obzor chiqarishga niyat qilgan edim. Mana bugunga nasib qilgan ekan 2023-yilning birinchi obzori. Xudo xolasa yangi obzorlardan bizdan kutinglar. Bu yilga juda ham qattiq bel bog'laganmiz ishlash uchun. Va videomiz boshlashdan avval like bosib qo'yasizlar. Sababi YouTube platformasini bilasizlar. Shu like'lar, kommentariyalardan biz o'sib boramiz, unib boramiz. Bu haqida juda ham ko'p aytganmiz va hech qancha vaqtlar ketdim. Shunchaki like, podpiska va qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'ysanglar bo'ldi. Tayyor bo'lsalar biz boshlaymiz. Stapkin mikrofonni kichik bir obzorni ko'ramiz. Ketdik. Azizlar biz davom etamiz. Uydamiz ko'rib turganingizdek, bola bog'cha. Muhammad Ali. Salom deb qo'y podpischiklarga. Bitta like bosib qo'ysin-a. Davom etamiz biz. Xo'p, aziz obunachilarimiz, biz boshladik. Mana hozir karablardan ochamiz. Buni sotib olganimga ko'p bo'lmadi, bir oy ham bo'lmadi daje. Shu dekabr oyida olganman. Xo'p, birinchi bo'lib nimaga ahamiyat beramiz? Birinchi, mana o'zining tegishli antennalari, keyin mikrofonni o'ziga ahamiyat beramiz. Xo'p, mikrofonni o'ziga ahamiyat bersak, bu juda ham bir ajoyib. Hozir ochishni ham bir ko'rsatib o'taman, batareykalarni ko'rsatamiz, tekshirib olamiz va tekshirib ko'ramiz. Xo'p, undan tashqari pitaniyasini o'zi men salafandan ochib tashladim. Hozir videoda sal boshqacha ko'rinayotgan bo'lishi mumkin, lekin asli holati boshqacha chunki spichka bilan ishlatyapman. Tushuntiradigan bo'lsam, bu kanallarni o'zgartiradi va o'rtasini bossangiz topadi. O'sha mikrofonni va bu yerda ahamiyat bersangiz, voltmeter bu, ya'ni shu mikrofonni ovozini ko'taradigani. Bu knopka o'zingiz bilasizlar, o'chirib yoqadigan Stapkin. Stapkin 9850 modeli bu. Bundan boshqa modellar ham bor. Bu eng arzon modeli, lekin uncha-muncha mikrofonni uxlatadigan hozirgi trenddagi mikrofon. Hop, keyin bizda antenna, misol uchun B antennamiz va antenna B antennamiz BA AB deyiladi. Ana undan keyin ahamiyat bersanglar 12 voltli pitaniyasi 450 milliamper. Undan tashqari mana ikkita kirishimiz bor. Ikkita chiqishimiz. Undan tashqari mana jack outimiz bor. Bular hammasi XLR-lar. Keyin yana bitta narsani ahamiyat bersanglar, bu yerda XQL bor. Bu nima uchun ko'pchilik tushunmasligi mumkin. Men buni o'zim ochib ishlatib ko'rganimda abyom ko'tarilyapti. Yana ham bir buni ochib qo'ysanglar, hozir men yarim ham qilmaganman. Ozroq buni ochsanglar, yana ham abyomus nizlar ko'tarilib ketadi. Bu o'z mikrofon, qanaqa mikrofon? Bu haqida ham ozgina ma'lumot berib o'taman. Bu mikrofonimiz tozalikka juda ham toza mikrofon. Uzilishlar yo'q. Eng uzoq metrim 50 metrgacha tekshirib ko'rdim. Ishladi, ko'rsatmasin, yaxshi. Undan tashqari mana bunaqa bo'lmaydi o'z komplektida. Men o'zim
Bunu alohida sotib oldim chunki o'zinikida yapaloq bo'lar ekan, shunga yoqmadi. O'shaning uchun xuddi mana shu 12 voltli mana 1 amper. Xuddi mana shuni bitanasidan sotib oldim, faqat boshqacharoq. Ishlashiga zarar qilmaydi. Hozir endi buni nima qilamiz? Birinchi navbatda yoqamiz, tekshirib ko'ramiz. Ketdik. Assalomu alaykum. Uzr bezida qildim. 1 sekund vaqt ichida shunday like, podpiska, qo'ng'iroq bosib qo'ying. Aha, siz. Bosingizmi? Ha, bosing. Ha, rahmat. Ha, ko'raveringiz. Xo'p, azizlar, hozir yoqamiz, buni tekshiramiz. Birinchi navbatda tok ulashimiz kerak. Tokni ham ulab olamiz. Bitta qo'lda ishlayapman. Shunga aybga buyurmaysizlar. Mikrofonni antennasini bir ulashtiq lifehack qilib ko'rsatmoqchiman sizlarga. Ko'pchilik bizga jalva qilishadi. Mana shu yerda ham bir diqqat qilasizlar. Mikrofonim uzilib qolyapti yoki tirq-tirq eshitilyapti sizlarda ham bo'lishi mumkin. Bu narsa mana shu antennani noto'g'ri ulashdan ham bo'ladi. Imminda shundan ham bo'ladi demoqchiman. Shundan ham bo'ladi demoqchiman. Mana ahamiyat bersizlar, o'zining tishi bor mana bu yerda. Mana bu yerda tishi bor. O'sha tishiga tiqamiz va oxirgacha buraymiz. Mana pasini. Ana, joyiga tushdi. Mana endi bu qotdi bo'ldi. Shunaqa ketmaydi. Mana endi buni to'g'rilab, mana bunday qilib qo'ysak bo'ladi. Ana shundagina uzilishlar kamroqroq bo'ladi, chunki uzilsa bu уже tirq-tirq deb ovoz chiqarishi mumkin. Oxirgacha qilib qo'yamiz. Menda ko'p bo'lgani uchun sizlarga aytib o'tyapman bu haqida. Xo'p, ana endi mikrofonlarni sal tepaga chiqarib olsak, shu qirqdan ustiga qo'ysak, qarshi bo'lmasanglar. Xo'p, ana endi pultimiz Dynacord Power Me 1000. Ana endi uraymiz buni. Birinchi, ikkinchi kanallarni qilib. Birinchi kanal va ikkinchi kanal. Endi buni olib kelib, orqasiga ulaymiz. Buni ham yaxshilab tiqinglar XLR-larda. Bir xillarda kontakt yaxshi bo'lmay qoladi, keyin ko'p noqulayliklar keltiradi, yaxshi ishlamay qoladi. Ana endi tokni tiqamiz. Tokni ham yaxshilab tiqinglar, bir o'chib qolishi mumkin, chunki sizlar apparat oldida bo'lasizlar, bas ko'proqroq bo'ladi, bu oxirgacha kirmasa, chiqib ketsa, keyin mikrofon o'chib qolib, keyin qiynaydi sizlar. Shuning uchun mana shunaqa yaxshi narsa aytib o'tib ketyapman. Oddiy narsalar, lekin juda ham kerak narsalar. Endi xo'p. Nimalar bor ko'rib o'tamiz. Bu yerda kanallar ko'rsatyapti. Mana ikkita kanalimiz, ko'pchiliklar bilasizlar. Mana bu kanallarimizni o'zgartiradi. Xohlagan kanallarni qo'yib, o'rtasini bitta bosib, mikrofonni olib kelasizlar. Mana bu yerda chirog'i bor, o'sha chirog'ini mana shu chiroqqa olib kelsanglar, taqqayt ulanadi. Mana misol uchun. Mana bosdik i olib borish kerak va buni yoqish kerak bundan avval. Bunda hozir batareykasi yo'q, batareykasini hozir topamiz. Xo'p, davom etamiz. Menda mana bunday akkumulyatorlarim bor. Bu akkumulyatorni olganimga adashmasam 3 yillarcha bo'ldi. 5 yil garantiya bergan bunga. Bu narsani olsanglar, bunda 3000 amperlari, 3000 amperligini ikkita qo'ysam 6000 amper bo'ladi. Buni 4000ligi ham bor, 5000ligi ham bor. O'rtacha shu pulni aytgan paytda olganman, donasi 50000 so'm olganman, ikkitasi 100000 so'm. Tasavvur qilinglar, 3 yil davomida ishlatib kelyapman bu narsani. Bu yana bitta to'yga emas, bir ishlatganimda 3ta to'yga ham yetadi. Bitta mana shu zaryadga qilganim 3ta to'yga yetadi. Agar yetmay qolsangiz, ozgina zaryadga qolaman, shu bilan yana to'yda oxirigacha yetadi. To'y deganda xizmatlar, tadbirlar aytmoqchiman. Xo'p, agar ko'proqroq shu gapiradigan bo'lib qolsa, 2ta to'yga yetishi mumkin. Sizlarga ham shunaqa maslahat beraman. Zaryadchik 80 mingga olganim, batareyklarni
originali bor, Xitoy bor. Hammasi Xitoydan chiqadi, no buni olsanglar yaxshiroq. Shu Xitoy yaxshi firmasidan-da. Endi original deganda noto'g'ri tushunib qolmanglar. Xo'p, buni ochishdi, ko'ryapsizlar, hech qanaqasi yo'q, rezbasi yo'q. Mana bunda ochasizlar buni. Mana bu yerda kichkinagina suradigani bor mana. Surib bitta qo'lda sar qiyin. Mana surasizlar, surilgandan keyin bu tepaga itariladi va ochiladi. Ko'rdinglar-a? Xo'p, bo'lmasa mikrofon batareykalarini ulaymiz. Har bir mikrofonning ahamiyat berasizlar. Minus tepada, plus pastda. Mana agar bilmaydiganlar bo'lsa, mana bu plus bo'ladi, pastda minus bo'ladi. Nima uchun buni aytyapman? Ko'pchilikda teskari ulab qolib, mikrofonlarni xatoki kuydirib qo'yganlar ham bor. Siz emas, lekin boshqalar o'zlari bilishadi. Shunda bir ensalar qotirib videoni ozgina-ozgina o'tkazib yuborishlarga arzimaydi bu gapim. Xo'p, keyingisini ham ulab olamiz. Uzr so'rayman, bitta qo'lda juda ham qiyin bo'lyapti. Operatorim yo'q, uyda o'zim bularni qilib olyapman. Pastga oxirgacha tushmayman. Xo'p. Albatta, yaxshi narsa ishlatsanglar, ancha yilga yetadi, ancha yil xizmat qiladi sizlarga. O'shaning uchun men pul ketsa ketsin, yaxshi narsa olaylik deymiz, lekin ko'pchilik bo'laveradi deydi. Bo'laveradi bilan hech narsa bitmaydi. Xo'p, yoqamiz. Bosib tursanglar yonadi. Qo'yib yuboramiz. Yonadi. Tak, 6654. Bu yerda yo'q u, shuning uchun bitta bosamiz. Topib olish uchun. Xo'p, topmadi hali. Nima bosib turmasak? O, topdi. Mana. Bo'ldi. Ahamiyat beramiz. Da, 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 da. 5, 5, a. A, a, a. O, yaxshi. Qaranglar, bularda bitta qulaylik varianti bor. Mikrofonni o'zida ahamiyat bersanglar, batareykani ko'rsatmaydi. Buni bu yoqdan ko'rib o'tirasizlar. Bu qulaylik tarafi, siz apparatni oldida turibsizda, mikrofonni batareykasi tugadi, ishlamayapti desanglar, mana qaranglar. A, 1, 2, 3, 4, 5 signal kelyapti. Mana tekshirsanglar bo'ladi, signal kelyapti. Xo'p. Bu biz mana manbi, birinchisi bu signal qabul qilish, signal berish, to есть mana bu qabul qilish. Da, a, a, 5. И десибеллерни ko'rsatyapti, ahamiyat bersizlar. 40, 30, a, da, da, a, 20. Ba, ana baqiryapman, уже 20, 55 десибелгача ko'tarib beryapti-da. Bu narsalar. Endi pultni yoqamiz. Bu haqida assalomu alaykum aziz obunachilar, bizda tak Zblinks kompaniyasining PA protsessori bor. Bu protsessorni qanday sozlash kerak? Umuman protsessor qanday sozlash kerak? Qanday ishlaydi? Bizga qanaqa qulaylik taraflari bor? Bu haqida ma'lumotga ega bo'lsanglar, mana shu videoga bor yo'g'i 1000 tagina like bosasizlar va qolaversa barcha do'stlarga jo'natib tashlaysizlar, biz sizlar uchun bu haqida to'liq ma'lumotlarni yetkazib beramiz. Davom etamiz azizlar, bizga qo'ng'iroq bo'lib qoldi. Dynacord Power Me bu haqida obzor qilganman. Agar obzorni ko'rmagan bo'lsangiz, ko'rib qo'yinglar. Bu chunki ko'pchilikka kerak, life hacklar ham bor, hamma narsasi bor. Hozirgi kunda polni mana shu 100B da ishlatyapman. Bu 100B haqida ham ma'lumot berib o'tganmiz. Xo'p, gapni cho'zmaymiz, yoqamiz. Mana, bismillah. Yonishi sal sekinroq bo'ladi. Sanjarbek Zokirov. Apparat obzor. Xo'p, qo'shnilarni bezovta qilmaymiz, sarpasaroq qo'yib ishlatib qo'yamiz. Birinchi kanal da 5 raz a. Mana. Keyin bu mikrofonning qulaylik tarafi, signali balandroq ancha, mana hozir ko'ryapsizlar. Balansini qancha qo'yganman? Yarim-yarim qo'yib qo'yganman. Gdeta bir 6 yoki 3 atrofida bo'lishi kerak bu, chunki ko'rsatilmagan.
bu faderdan ham, daha bu faderdan ham nomiga ko'tarsam, menga ush yetadi. Da, raz, a, 5, raz, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, da. Xo'p, ahamiyat bersanglar, niz sal kamroq, shunda ham nizni kamaytirib qo'yganman. Visokilarni ham kamaytirib, nizlarni ham kamaytirib, hammasi kamaygan. Nu eshitib bo'lsanglar, visokisi ko'proq. Tozalik ancha toza. Da. A, 5, raz. 3, 4, 5. Da. A, 5, raz. Da. A. 5, raz. Da. A, 3, 4, 5. 3, 4, 5. Ha, aytgancha, bu kolonkamiz ham sotilyapti. Monitor kolonkalarimiz. 15 düğüm BNC, 750 TL driver, stoykasi bilan sotilyapti bular. Bor yo'g'i срочныйга 900 dollarga sotyapman. Kimdir kim xarid qilmoqchi bo'lsa, bemalol olib bizga murojaat qilsalar bo'ladi. Men raqamlarini qoldiraman. Hali yangi, o'sha dekabr oyida kelgan bu ham. Mana ruchkalari plastmas, orqalari mana. Da. A 5 biz. Kechirasizlar. Bir sekund vaqtingizga. Shundan like, podcastga qo'ng'iroq bosinglar. Ha, siz. Bosingizmi? Ha, siz shunday bosing. Ha, ko'rib. Obunachilarimiz, biz ikkinchisini yoqib ko'ramiz hozir. Ikkinchisi ham birinchisi bilan bir xil ishlaydi. Shunisi menga yoqdi. Da. A. Raz. Nastroyga qolamiz uni ham. Rezultatni ozgina ochib qo'ysak. Da. A. 5. Raz. Hozir nizi ko'proqroqida, talab bittasini nizi ko'proqroq qilganman. Da. A. 5. Raz. Da. O. Da. A. Bu ham bir xil ko'rinishlari ham, hammasi ham bir xil. Ishlashi ham bir xil, shunisi menga yoqdi juda ham. Sizlarga ham maslahat berib o'taman. Hozir narx navosi haqida gaplashamiz ketdik. Xo'p, aziz obunachilar, bu mikrofonimiz o'zi qancha turadi? Bizga so'mda qancha bo'lishini ham bir kelishib aytib o'tmoqchiman. Bu mikrofonimiz hozirgi kunda do'konlarimizda bor, 190 dollardan sotilyapti. Balki bu videoni hozir aytib o'taman, 2023 yil yanvar oyida aytyapman bu narsani. Siz balki 2025 ko'rarsiz, balki 2023ning oxiri dekabrda ko'rarsiz. 190 dollar balki undan oshib ketishi mumkin. O'shaning uchun ahamiyat beringlar. Ko'pchilik insonlarimiz adashadi. Nima deydi? Ushbu men sizni videosi ko'rdim, 190 dollar ekan, siz nimaga menga 200 dollar deyapsiz dedi. Men gap undan emas, chunki har kelganida har xil keladi. Shu yo'l kiralari oshib qolishi mumkin yoki dollar kursi oshib ketishi mumkin. Bir xilda so'mda ham aytib qolishimiz mumkin. Misol uchun, hozir 190 dollar 2 milliondan oshib ketadi. 2 million qancha ham bo'ladi-da? Endi balki 3-4 oydagacha oshmas, balki oshib ketar, unisini menga qorong'u. Men bu narsani boshqarmayman. Shu yo'ldan shu oshib qolishi mumkin. O'shaning uchun qachon telefon qilsanglar ham narxi hozir kunda qancha deb so'rashlarini maslahat bergan bo'lardim. Xo'p. Juda ham bir ajoyib mikrofon. Sizlarga maslahat beraman. Buni ishlatgan odamlar Melodini, Interimni otib olishi mumkin, aniq. Endi brendovi narsalarni aytyapman, chunki bu hozirgi kunda trendda, juda ham toza sifati, mazza qilib ishlatasizlar. Asosiysi uzilmaydi, sizni barot qilmaydi. Keyin buni bitta minus kasali hamma joyda bor bu mikrofonni adashmasam, chunki sovuqda tez batarekasi tugaydi. U hamma joyda bo'lishi kerak menimcha. Chunki Melody ishlatganimda ham shunaqa edi, ana ishlatganimda ham shunaqa edi. Daje kameralarda ishlatganingizda ham sovuq joyda batarekasi tez tashib yuboradi.
Buni ham aytib o'tish kerak, chunki har bir narsaning plus tarafi, minus tarafi ham bo'ladi. Ba'zida o'sha 2000 dollarlik shuralar ostida tashamas, lekin bu balki mening akkumulyatorimdadir bu narsa, lekin shunaqa tashab yuboradi. Assalomu alaykum aziz obunachilar, bizda Z-Blinks kompaniyasining PA protsessori bor. Bu protsessorni qanday sozlash kerak? Umuman protsessor qanday sozlash kerak? Qanday ishlaydi? Bizga qanaqa qulaylik taraflari bor? Bu haqida ma'lumotga ega bo'lsanglar, mana shu videoga bor yo'g'i 1000 tagina like bosasizlar va qolaversa barcha do'stlarga jo'natib tashlaysizlar. Biz sizlar uchun bu haqida to'liq ma'lumotlarni yetkazib beramiz. Xo'p, aziz obunachilar, videomiz yoqqan bo'lsa, like, podpiskangizni ko'p emas, 1 sekund vaqtingizga shunchaki like shunday bosib qo'ysangiz bo'ladi. Mayli, podpiska bosmaysizmi, o'zi videomizni ko'rayotgan insonlardan daj 70% bizga obuna bo'lmagan. Agar obuna bo'lsa, bugungi kunda shu 6-chi kun bugun, yakshanba kuni chiqadi, 8-chi kunda, yakshanba kuni bugun juma. Agar 17 ming ta odam bo'lsa, bugungi kunda 70% ko'rmagan bo'lsa, ancha bo'ladi, seriyozdan. Xo'p, biz sizlarga bitta narsa aytib o'tmoqchiman. Bizdan juda ham ko'p insonlar so'rashyapti protsessor haqida. Protsessorni shu qanday nastroyka qilish? Bundan keyingi kelayotgan yakshanba kuniga agar xohlasanglar, bu haqida videoni chiqaraman. Buning uchun bu videoga kamida 1000 ta like bo'lishi kerak. Men ham shu yo'lga o'tib oldim. Qarasam, faqat ko'ryapsizlar, faqat like bosish yo'q, izoh qoldirish yo'q. Shunchaki ko'rib chiqib ketyapsizlar, unaqasi bo'lmaydi. Endi like bosasizlar, shu 1000 ta like bo'lgandan keyin shu protsessor haqida videoni chiqaraman. Videomiz yoqqan bo'lsa yana o'sha gap, like, podpiskangizlar, sog' salomat bo'lsa. Hozirgi kunga trendli gaplarni tugatmoqchiman. Nima deydi? Sog' bo'lasizlar deydi.